assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar fikrat tahlil dasturining navbatdagi tarixga bag'ishlangan soni efirda studiyada doimiy ekspertimiz fikrat tahlilchisi tarixchi ixtiyor esonov assalomu alaykumvalkum assalom ixtiyor aka xush kelibsiz demak biz ganibal karfagellik gannibal haqidagi uh, suhbatlarni boshlagan edik birinchi ko'rsatuv o'tdi bugun biz mana shu gannibalning italiyadagi yurishlari haqida suhbat qilamiz shokirjon birinchi xaritani ekranga uh, olib chiqsangiz ya'ni biroz yodga solib olish uchun ya'ni qayerdan qayerga ketayotgan edi uh, hurmatli muxlislar demak o'sha davrda ajoyib davrlar shimoliy afrika kerak uh, uh, bo'lsa butun yevropaga xavf solayotgan davrlar edi chunki karfagen bu shimoliy afrikadagi davlat mana shu joydan turib shu joydan borgan gannibal butun italiyani titratayotgan vaqt edi ixtiyor demak mana karfagenni ko'ryapmiz mm -hmm. karfagenni mana endi biroz o'tgan ko'rsatuvga e, bir xulosadek qilib bersangiz ya'ni o'tgan ko'rsatuvda biz qaysi joylarni ko'rib chiqqan edik e, dastlabki ko'rsatuvimizda endi ko'pchilikni talablariga binoan mana gannibal haqidagi ko'rsatuvlarni boshladik menimcha e, yana ikkita ko'rsatuv qilsak kerak hali bu haqda e, mana karfagen hozirgi tunis hududlari e, mana shimoliy afrika deyarli to'liq karfagenning Ə, hududlar hisoblangan birinchi punya urushida aytib o'tgandim mag'lubiyatga uchraganda ya'ni italiya yenggandi bu mm -hmm. ikkinchi punyi urushi boshlanyapti ya'ni gannibal barka afrika afrikadan hozirgi ispaniya hududlariga o'sha paytda iberiyaga o'tganda iberiya mana sagunni o'sha qamali keyin ko'rdingiz ya'ni italiyaga o'tish mm -hmm. apenin yarim oroliga o'sha mashhur o'sha alp tog'laridan oshib o'tish bu dunyo tarixidagi birinchi marta alpdan ya'ni yirik tog'dan oshib o'tgan birinchi sarkarda edi qo'shin bilan qo'shin bilan katta qo'shin bilan fillar bilan yana otlar bilan o'tish bu napoleon haqidagi ko'rsatuvlarda aytgandimku u gannibal bilan bellashgandi ya'ni men ham tog'lardan o'taman deganda gannibalga o'xshab gannibalga o'zi qoyil qolish kerak g'ayritxo'ja bu to'g'ri aleksandrdan keyin bu biroz keyinroq yashagan makedonskiydan keyin ammo Uh, bu ham aleksandr kabi bemalol o'sha jahon tarixidagi yirik bir sarkardalardan jahongirlardan uh, bittasi deb bemalol aytish mumkin buning taktikalari kerak bo'lsa hozirgi kungacha o'rganiladi hmm. mana bugungi ko'rib o'tadigan o'sha asosiy kanna kan mana uh, italiyada hmm. kanna yonidagi jangni ko'rib o'tamiz shokirjon s ikkinchi uh, xaritadan shu kan atrofini <coughs> kattalashtirib ko'rsating <coughs> ya'ni eramizgacha ikki yuz yil bu Italiyaning apuliyasida joylashgan mana ki, mana kanuzi e, e, mana Aufit, auf daryosining bo'yida kanna yonidagi jang bu jang men qoyil qolaman mana shu taktikasiga mana bizniki keyinchalik mana shayboniylar ham umuman musulmon sarkardalari ham nima to'lg'ama usuli ya'ni o'rab olish ikki tarafdan o'rab olish buni gannibal dunyoga bergan birinchi bo'lib bu taktikani yoy ya, shaklida va o'rtaga kiradida ikkita qanot bilan uradi bu e, kerak bo'lsa bu qarang oradan ikki ming ikki yarim ming yil o'tyapti haligacha e, o'rgangamizgacha e, ikki yuz o'n <laughs> oltinchi <laughs> yil tasavvur qiling hozirgacha harbiy akademiyalarda shu mana shu taktika o'rganiladi gannibalni shu mana shu darslik sifatida endi bizda bilmadim lekin dunyo ko'p davlatlarni hatto amerika akademiyalarida ham mana shu подroбnо ya'ni <laughs> batafsilfil Bataf. batafsil ko'rib o'tiladi mana shu gannibal endi mana bugungi kundan oladigan bo'lsak ikki ming ikki yuz ellik yil bo'lyapti salkam ikki ming ikki yuz ellik ikki ming ikki yuz ellik yilla mana shu ikki ming ikki yuz ellik yil gannibalning mana shu yurishlarini batafsil kim yozib ketgan shunchalik buni aytdimku tarixchilar mana palibi boshqa tarixchilar rim tarixchilari hisoblanadimi endi ishonchli bo'lsa kerak endi ularga ishonishga am ya'ni boshq boshqa talqin yo'q bizda ular masalan rim tarixchilarida masalan ularga nima zarur gannibalni o'sha shon shuhratga ko'mib bunday o'ylab qarasada rimni o'zi tan olyaptida -oh bu mag'lubiyatni bu ha. super mag'lubiyatni agar rimning o'zi shuni yozayotgan bo'lsa o'zi haqida o'zi haqida demak ha. gannibal shunaqa odam odamd balki ular biroz <coughs> kamaytiribyozgandi kama kamatirib aytayotgan ham bo'lishi mumkin kamaytirib aytayotgan bo'lsa unda bundan ham katta jan undan ham katta jang haqiqatdan ham shunga bir aniqlik shunday shunday endi e, baribir kim biladi e endi o'sha davrdagi manbalarga baribir ishonishga majburmizda e, boshqa başka manba, manba bo'lmasa nima qilamiz endi yani ilojimiz yo'q xullas e, e, ko'rib o'tgandik o'tilgan e, ko'rsatuvda o'sha gannibal barka alp tog'laridan o'tdi va e, rim buni bilib olishimiz kerak rim respublika o'sha paytda g'ayratxo'ja ko'pchilik adashtiribdi rim imperiya emas rim keyin imperiya bo'ladi mana ko'pchilik o'sha internetda ya'ni o'sha ijtimoiy tarmoqlarda bir ikkitasi yozibdi bu imperiya bo'lmaganku degan to'ppa to'g'ri imperiya bo'lmagan bu respublika bo'lgan o'sha davrlarda rim respublikasi armiyalari ustidan gannibal o'sha o'tgan ko'rsatuvlarda aytib o'tgandek super g'alabalarga erishgand treb jangida keyin trezimen ko'li yonidagi janglarda rim a, a, respublika armiyalarini bm batamon emas endi yani tarmor qiladi e, rim senati o'tgan nimada aytib dik fabiy maksimni e, e, diktator deb e'lon qilishga majbur bo'ldi qarang e, rim hatto senat o'sha so, diktator deb e'lon qilishga majbur bo'ldi fabiy maksimni e, komissiya deb atalgan rim parlamenti komissiya qarang <laughs> <laughs> qayerlardan kelib chiqyapti gaplar mana e, aytuvdimki xalq xalq e, saylov o'tkazadiku g'ayratxo'ja hozir ham shunday xalqni baribir xalq bilan saylov o'tkazilib e, legitimlik a qilib olinadi e, plebitsist degan so'zni eshitgansiz plesis mm -hmm. bu saylov xalq saylovi so'zi o'sha rimdan kelib chiqqan bu plebeylar aytuvdimku xalq oddiy xalq plebeylar deb ataladi mm -hmm. zodagonlar patritsiylar deb ataladi hozir ham hmm. kamsitib gapiradiku yevropada ey plebey deydiku agar shundan qoldan ha o'sha plebey ikki ming yil ikki ming yil oldin plibitsis bu xalq ha, patritsiy bu zadagonlar hmm. e, plibeylarni ya'ni patritsiylar ya'ni zadagonlar eshitishga majbur chunki ular ko'pchilikni tashkil qiladi a albatta bu respublika bu demokratiyaning o'shanii qarang men qoyil qoldim rimda o'sha paytda deyarli demokratiya bo'lgan to'g'ri endi bir ideal demokratiya bo'lmagan bo'lsa ham demokrat demokratiya bo'lgan o'sha davr uchun o'sha davr uchun masalan komissiya ya'ni rim parlamenti rim qonunlariga ko'ra e, mana shunday o'sha nima deydi de, boyagi fors major paytida mana shunaqangi tahlikali paytlarda qonun bo'yicha ular diktator saylashga e, haqli bo'lgan ekan o'zlari haq o'sha vaqtincha endi bu nima uh, deydi bir istisno holatda istisno holatda chunki vatan xavf ostida albatta urush davlatchilik davlatchilik xavf ostida turgan paytda majbur o'sha parlament diktatorni e'lon qiladi keyin vaqtincha o'sha nimalar tugagandan keyin keyin yanaxalqqa tashlaydi qoldiramizmi yoki yana olib tashlaymizmi degan ma'noda haligi yunon tarixida ham o'tahali ko'rib o'tamiz patrokil degan odam bo'lgan 'ayratxo'ja u afina uchun u bilasizmi u ne ne g'alabalarga erishgan xuddi u gannibaldan nimasi kam bo'lmagan uni shuhrati ham o'sha yunon nimasini bitta oddiy nimasi uchun shuni sal qolgan ekan keyinchalik qamoqqa olishlariga hibsga olishlariga sen yeb qo'ygansan shuncha pulni deb u bo'lmasa afina uchun ne ne g'alabalarga erishgan davlatni rivojlantirish uchun lekin shunda ham qarang bitta aybini topib sen shuni o'g'irlagansan sen falonchi joyda deb rimda ham shunaqa bo'lgan ekan qoyil qolish kerak o'sha paytda saylagan qarang e, saylagan gannibal o'sha e, şey, italiya e, ya'ni italiyaga bostirib ya'ni italiya deb adashyapmiz rim deylik rim respublikasiga bostirib kirgandan keyin juda ko'p qabilalarni o'z tomoniga og'dirishni reja qilgan edi endi yani, gannibal ham ahmoq emas ediku bu yoqqa bostirib qanday qilib respublika dushman mamlakatni naq ichkarisiga kirasan qarang shu yerlargacha borish bu tuzoqqa tushish degan gapku shuni yopsa yo'lini bu qayeqrqa chiqib ketadi buni bir bu to'g'ri karfagan floti bor edi lekin baribir xavfli edida bunaqangi taktikalar ammo gannibal nimadan ıı, rim, aldıriş, e kopunca, şuna şuna, umid qildi bu o'sha yerdagi rim respublikasidagi xalqlarni o'z tarafiga og'dirish qabilalarni ko'pincha urush boshlab kelganlar shundan katta, de, katta, de, katta umid qiladi ixtiyor masalan <türkan> o'sha <türkan> şey, gitlerni ham o'sha hmm. ukraina uh, şey, belarussiyada odamlarni o'ziga oldirishga harakat qilishi boltiq bo'yidagi harakatlari yoki turkiston legion juda yam ko'p bu narsa bor uh, doim bostirib borilganda bu busiz iloji yo'q qanday ushlab qolasan seni o'zi karfagandan kelgan bo'lsa yoki masalan o'zingdan olib kelsang bir qancha olib ah, kelishing mumkin o'n ming evet. olib kelishing mumkin ular o'ladi kamayadi bar -bar u baribir baribiryerda million aholi bo'ladi ha majbursan o'sha yerdagi xalqlarni o'zingga ittifoqchi qilishga bo'lmasa siqib chiqaradi bo'lmasa yuz foiz u yerda yoki undan avvalgi davrdagi kabi faqat talonchilik bilan shug'ullanishga to'g'ri keladi ya'ni keladi talonchilik qilib yani... e, boyagi janglardan so'ng ayniqsa trebiya jangidan so'ng u tomonga sizal galliyasining ko'plab qabilalari o'tadi hayratxo'ja sizalp galliyasi Hayrat mana napoleon sizalp respublikasini tashkil qilgandiku shimolda o'sha sizalp italiyasidagi qabilalar deyarli to'liq gannibal tarafga o'tadilar hmm. tasavvur qiling faqatgina ikkita qabiladan tashqari senamon va venetlar rimga sodiq bo'lib qoladilar qolgan qabilalar gannibal tarafga o'tadilar e, endi fabiyning diktatorlik vakolati endi boyagi hujjat filmni qo'ysangiz bo'ladi e, e, shokirjon fabiyning diktatorlik vakolati tugagach senat uning vakolatlarini uzaytirmaslikka qaror qiladi qarang o'sha davrda mana gannibal nimagacha keldi apuliyagacha keldi mana qarang o'sha davrdagi shaharlar mana umbriya erutriya rim tarkvini kapuya latsi hurmatli muxlislar buyog'iga e, yaxshilab joylashib bu olasizlar chunki e, hujjatli filmdan tushuntirib berishni reja qilganlar ixtiyor <imlotsu> mana rim ikkita nimani saylayapti giney servili bilan mark at ha o'tkazavering shokirjon bular rahbar sifatida demak rahbar sifatida o'shanda qo'sh hokimlik bo'ladimi ixtiyor aka ha aytdimku rimda shunaqa ediki hech qachon bitta odamga topshirishga ular xavfsirardi ya'ni diktator o'rnatilmasligi uchun albatta hokimiyat ikkiga hatto diktatura ham ikkiga o'ylab ko'ring hatto diktator ikkita diktator ikkita diktator qarang ikkalasi bir birini agar qaysidir biri hokimiyatni olmoqchi bo'lsa ikkinchisini qo'li bilan olib tashlaydi keyin bunisini ham supurib tashlaydilar fabini diktatorligini uzaytirmaslikka qaror qildilarda va armiyani ikkita konsulga gney servili gemin va mark attili regulga topshiradilar hmm. armiyani eramizdan avvalgi ikki yuz o'n oltinchi yilning yozida yangi to'plangan rim armiyasi mana qarang xalq shu saylov rim senati mana zadagonlar patritsiylar bu plebeylar ya'ni oddiy aholi A, rim armiyasida esa oddiy aholi ham bor patritsiyalar ham bor Ha. u yerda ajralmaydi rimni o'sha şey, ust qurilmasi davlat ust qurilmasiga qoyil qolish kerak kim janglardagina jasorat ko'rsatgan zadagonlargina rimni boshqarish huquqiga ega bo'ladi. Seni seni tanish bilichilik ota bobongni puli bilan emasa adolat kim o'sha şey, rim uchun janglarda qon to'kkan janglar mana mana shu bula, odamlar oddi bular oddiy odamlar emas bular har biri qaysidir davrda uh, rim uchun xizmat qilgan armiyada xizmat qilgan qishloq <laughs> hmm. xo'jaligida yoki boshqa joyda emas aynan armiyada janglarda rim in, uchun endi uh, u davrlar endi u davrlar uchun to'g'ri rim endi rim o'zi urush, urush bilan bo'lgan imperiya bilasizlar uh, mana o'sha so, bu o'sha so, saylov ko'rdingizmi mana xalq agar o'sha so, uh, rimda ajoyib qonun bo'lgan ekan uh, g'ayratxo'ja agar rim xalqining gapiga kirmasa uh, parlament rim shunday xalq rimni tashlar tashlarekanda tashqariga chiqib ketar ekan ko'chaga haligi shaharni tashlab chiqib ketar ekan ajoyib qarang ves butun xalq shunday birlashadi ekanda osh masalan rimda o'sha paytda qancha ikki yuz uch yuz ming aholi bo'lsa bola chaqasini oladigan shaharni shunday tashlab ko'chaga chiqib ketar ekan ular siz zodagonlar kim bo' zodagonlar keyin yalinib ularga halgi jo'natar ekan bu rimda zodagon bo'lish ham oson bo'lmagan ekanda ixtiyo aka ajoyib bo'lgan bu bemalol gapingni o'tkaz olmasang shunday shunday shuning uchun albatta xalq bilan maslahatlashishga majbur edi endi bu urushdan albatta zadagonlar ham manfaatdor emas edi xalq ham emas nega chunki gannibal hamma joyni bosib olyapti urush qishloq xo'jaligi yerlarga o'sha xavf solyapti urushmasa olib qo'yadiyuha e, shuning uchun aytyapmanku xalq bu gannibalni tezroq yo'qotishdan manfaatdor va zadagonlar ham gannibalni bostirib kelishidan manfaatdor emas xullas gannibal bularga xalaqit beryapti uni yo'qotish kerak va va ikkinchi tarafdan dushman ya'ni tashqi dushman u o'zini odami bo'lsa ham mayli u tashqi dushman xullas e, yangi armiya to'plashga qaror qildi e, rim juda e, judayam katta entuziazm rimda e, vatanparvarlik kayfiyatlari oshib ketdi hayrat g'ayratxo'ja hamma hmm. vatanparvar to'lqinlanib ketdi urush xavfi ostida xalq to'lqinlanib ketadida mana shunday bu tabiiy bu tabiiy bu dushman bostirib kirdi endi hammamiz bir tana bir jon bo'lib bu gannibalni yo'qotamiz va mana shunday lashkar lashkarboshilarni o'zlariga saylab rim o'sha davrgacha hali rim tarixida bo'lmagan nihoyatda katta armiya to'playdi juda katta armiya to'playdi bu sakkizta legiondan iborat armiya edi sakkizta bir legion besh ming kishi bo'lsa besh mingta uh, ot uch e, yuzta otliq uh, besh mingta piyoda bo'ladigan bo'lsa tasavvur qilavering bu qirq qirq besh ming armiya bu o'sha davr uchun endi yani bu kolossalniy <laughs> nihoyatda katta armiya uh, sakkizta legion bilan olib borishga qaror qilindi bunday qo'shin oldin rimda hech qachon bo'lmagan sakkizta legion uh, boya aytib o'tdik qirq mingdan oshiq qo'shinni tashkil qiladi shuningdek rimliklarda yana uch mingga uch mingdan ortiq otliq qo'shinlar ham bor edi endi bitta narsa g'ayratxo'ja rim doimo piyodalarga e, anova qilingan otliqlar rimda uncha rim armiyasida otliqlar katta rol o'ynamagan chunki rim endi bilasizku u yerda otlar zonasi emas otlar endi kimga ko'proq yevropada o'sha germaniya polsha hmm. bilasizku otlar ko'p joy yoki mana bizda osiyoda hmm. otlar ko'p bo'lgan rim unaqangi bir chunki bu he. otlar bilan asosan uzoqroq masofalarga uzoqroq masofalar rim atrofida shunday rim asosan doimo o'zini piyodalariga o'sha legionlariga ko'proq tayangan xullas rimni ittifoqchilari ham bor edi albatta boya aytib o'tdik atrofidagi qabilalar va boshqalar rimni qo'lida baribir katta hududlar bo'lgan rim albatta rim nimalari ittifoqchilari ham rimga albatta yordam berishga qaror qiladi o'sha davrning tarixchilari masalan palibi yoki boshqalar aytishicha rimda go'yoki shunaqangi katta armiya to'plangan ekanki o'sha davrda ular to'qson ming ham deb atashadi aytishadi sonlarni ammo zamonaviy tarixchilar unaqa bo'lgan emas deyishadi bu u paytlarda bunaqa katta armiya bo'lgan bo'lishi mumkin emas balki qirq ellik ming atrofida bo'lgan ham deyishadi zamonaviy tarixchilarning aytishiga ko'ra rim qo'shinida qirq sakkiz ming piyoda va olti ming kavaleriya bo'lgan deb hisoblaydilar karfagenda esa taxminan o'ttiz besh ming piyoda va o'n ming suvoriy bo'lgan deb aytishadi rimdagi eng katta nuqson bu yagona qo'mondonlikni yo'qligi edi siz o'zingiz aytasizku doimo urush davrida diktatura boshqa boshqachasiga yutqizib qo'yasizqiyin chunki demokratiya hmm. qanday bu kelinglar dushman bostirib kelyapti bir qaror qabul qilayglik <laughs> deguncha dusman kirib bo'ladi rimda e. shuninchu mana <laughs> gannibal bemalol o'sha yerda besh olti yil mazza qilib yurdida chunki qarorni o'zi qabul qiladi qaror tayinli qabul qilinmayapti bularda albatta saylov qilish kerak kimnidir masalan nimadir qaysidir e, yurishdan <laughs> oldin kelinglar kelishib olamiz <laughs> yo'q ungacha dushman kirib bo'ladi e. shuning uchun o'zi bekorga ixtiyor man yani, aka yani mana hozir siz bilan ko'rsatuvlarda ma'lum bo'lyaptiki bekorga tarixda ham diktatorlar tayinlanmagan aynan urush davrida shunday o'sha diktator so'zidan kelib chiqqan ya'ni ular urush davriga tayinlangan chunki bir odam bosh bo'lib qarshilik qilmasa urush olib bormasa juda qiyin u o'zaro maslahatlashamiz deguncha u qancha vaqt yutqizib qo'yadi u to'ppa to'g'ri bularni boyagi aytib o'tdik ya'ni ikkita konsul boshqaradi mana legionlar ko'ryapsizmi besh mingta piyoda uch yuzta otliq okay. shuning uchun ham legion deb ataladi qarang ikkita qo'mondon hayrato'j eng qizig'i ikkita qo'mondon armiya agar birlashsa ikkalasiga ham katta legion beriladi lekin ular baribir birlashishi kerakku ikkita hmm. hal qiluvchi jang oldidan hmm. ikkita o'sha şey, boyagi ikkita nima konsul ya'ni armiyaga qo'mondon qilib tayinlangan ikkita odam navbatma navbat boshqarar ekan armiyani hmm. bir kun sen ikkinchi kun men tasavvur <laughs> qiling gannibal o'sha ikkita sarkardlardan eng zaifini topdi o'sha kuni qarang qaysi biri kuchliroq yo'q bunisi kuchli payti jang bermayman narigi kuchsiz bu demokratiyada uni ham uni odamlari bilib kelgan qaysi biri qaysi kuni rahbarlik qilishini razvedka borku razvedka qarang gannibil qoyil qolish kerak qaysi biri kuchsizroq bo'lsa o'sha kuni jang beraman deydida yengish uchun karfagan esa albatta yagona qo'mondon gannibal barkaga bo'ysunadi albatta unda katta ustunlik bor eramizdan avvalgi ikki yuz o'n oltinchi yilning bahorida gannibal apuliyaning shimolidagi kan shahrini egallab oldi ya'ni boyagi aytib ko'rsatgan shahrimizni shahar auf daryosi bo'yida joylashgan bo'lib o'sha davrdagi qarang yirik oziq ovqat e, zaxirasiga ega strategik punkt edi bekorga uni olmagan u yerda oziq ovqat bor edi n qadimgi dunyoda oziq ovqat zaxirasini saqlash uni katta zapaslarda ushlab turishni o'zi oson bo'lmagan shuning e, uchun ham tez tez ocharchiliklar bo'lgan qadimgi zamonda mana shu shahar strategik joy bo'lgani uchun albatta gannibal uni e, tezlik bilan egallab olishga e, harakat qiladi va egallab oladi dastlab senatni ko'rsatmasi bilan harakatlanayotgan rim konsullari 2 kunlik marshdan so'ng karfagen qo'shinining qarshisidan chiqadi ya'ni gannibalni ular o'sha ikkita qo'shin mana nimaga borib ha, hozir ko'rsatadi buni mana apuliyada boyagi shahar Aha, mayli davom etaversin bu. xullas <coughs> ular shunday nima oldiki senatni ko'rsatmasi bilan rim konsullari 2 kunlik marshdan so'ng karfagan qo'shinini qarshisidan chiqishga majbur bo'ldi hmm. gannibal auf daryosi bo'yiga joylashib olgan edi rimliklar karfagan qo'shinidan o'n kilometr uzoqlikdagi masofada lager quradilar o'n kilometr orasi hmm. ki boyagi kanna jangida dastlabki kunda 10 kilometr masofa bor ikkala qo'shinni orasida E, konsullarning jang olib borish uchun e, afsuski yagona afsuski emas endi rejasi yo'q edi biz endi rim tarafdori ham emasmiz gannibal tarafdori ham emasmiz rimliklar uchun afsuski bular tarafidan bir puxta bir reja yo'q edi qayerda qanday usulda jang qilamiz qachon va nimaga e, ularni fikrlari ham bir biridan keskin farq qiladi Ta, ya'ni tafovut bor edi masalan emili pavel e, o'sha e, sal o'tkazib yuboring shokirjon o'sha boy jangni nimasiga na kelaylik mana kanna dastlabki mana rejasiga ko'ra gannibal bu yoqqa ketadi deb o'yladida ular lekin gannibal mana kanga qarab chekinyapti ko'rdingizi ya'ni ular mantiqan mantiqanmantiqan o'ylagan bular chiqib ketmoqchi chunki chiqishi kerakda bu yana ham chuqurga kiryapti shunday bu kannaga oziq ovqat zaxirasi bor joyga keladi mana kannani oladi <tik> uh, emili pavel uh, mana emili lutsi pavel uh, va gay terensi Varron. mana shu ikkalasi jangni asosan shu ikkalasi boshqaradi emili pavel janubdagi tepaliklarga qarab yurishni ya'ni ta taklif qiladi gannibalning kavaleriyasidan ustunligiga ya'ni gannibalning ustunligi kav kavaleriya deydi. bular yaxshi bilardi shuning uchun iloji boricha tekislik emas tog'liroq joyda jang berishni bular e, taklif qiladi otlar oa bular o'sha aytib o'tdimku faminiy oldingi o'sha konsul faminiynin uslubini qo'llash kerak deb hisoblaydi bu yerda aqllisi mana bu edi hayratxo'ja lusi emili hmm. aqllisi bu taktik uslub bilan yengaylik derdi ya'ni e, gannibal qanday relefdan foydalangan bo'lsa qanday boyagi nimalardan iqlimdan foydalangan bo'lsa shunga hmm. yo'l bermaslik kerak deb hisoblardi u aqlli edi varon esa biroz mana hovluqmaroq ya ambitsiyozniy edi hmm. u o'sha qanday bo'lmasin boyagi gannibalni e, yengish kerak qaysi usulda ya'ni xullas jang berish kerak deb bu hisoblardi ular mana elchi o'sha işte, asrlar olinganlig ko'rsatyapti mana bular yetib kelyapti kannaga ya'ni kannada gannibal bularni kutyapti xullas emilining o'sha fikriga ko'ra gannibalning kavaleriyasidagi ustunligini yo'qqa chiqarish kerak degan taklifni beradi ammo varon esa yana o'sha nima deydi fabelni ustida jang qilish tarafdori edi ya'ni qochib qochib urish kerak ya'ni birdan jang qilish kerak emas emasedi mana rim lageri mana hozirgi o'sha qarang hozirgi современный vid ko'ryapsizmi hozirgi zamonaviy mana shu yerda jang bo'lgan o'sha mashhur kanna jangi shu yerda bo'lgan shaharga <coughs> kiraverishda rimliklar gannibal tomonidan qo'yib ketilgan kichik otryadga duch keladi g'ayratxo'ja e, gannibal nimani tashlab chiqadi shaharni kannani oziq ovqat zaxirasini oldi borini oldida shaharni tashlab chiqdi bu qamal bo'lgisi kelmayapti shahardi hmm. to'g'ri ham qiladi shaharni tashlab chiqadi mana ko'ryapsizmi mana shu yerda jang bo'ladi hozir jangni ko'rib o'tamiz xullas bu yerda gannibal chiqib ketgandan keyin ya'ni sal kannadan biroz uzoqroq joyga chekindida pistirma qo'yib ketadi pistirma shaharni atrofiga rimliklar o'sha pistirmaga duch keladilar tabiiyki ular pistirmani yengadilar ya'ni bu yerda ganibalni yana bitta taktikasi yaxshi o'ylangan taktika edi go'yoki mana biz yengilyapmiz degan ma'noda ko'rsatz o'zini zaifligini ko'rsatmoqchi bo'ladi aytib o'tgandiki avstriya jangidan oldin napoleon ham shunday kichik bir otryadni tashlab ketgandida ataylab yutqizgandi ya'ni aytuvdimku rus podshosini hamma tabriklab xursand bo'lib ketgandi haligi bir kichikroq otryadini yengani uchun bo'ldi yutdik deb o'zi gannibaldi o'rganganda ko'p narsani qadimgi <laughs> yangi sarkardalar gannibal ham ataylab o'sha kannani oldiga kichkinaroq отryядini tashlaydida uni mag'lub bo'lishiga yo'l qo'yib beradi chunki bularda oshsin yani, hmm. e, ularni e, ha ularni e, hushyorligini yo'qotish yo'qoadi chunki xursandchilik xursandchilik bo'ldi biz i hissiyotlarga berilish va hushyorlik yo'qoladi shunday mana bu nima deydi ura urachilik borku bu juda yomon masalan bu bizni jamiyatimizga ham nima uchun bu ko'rsatuvlarni qilyapmiz urra urrachilikni yig'ishtirish kerak jiddiy puxta tayyorgarlik har doim va dushmanga bildirmaslik kerak hech qachon <laughs> o'zingni maqtanmaslik kerak xullas dushmanni bilmaysan kuchini indamasdan yengish kerak keyin maqtanaverasan yutganingdan keyin gannibal ham xuddi shunday qildi va bir ozgina o'sha kuchini zaifligini biroz ko'rsatib berdi bu g'alaba tabiiyki rim qo'shinining ruhini ko'tarib yuboradi ayniqsa varonni baş, yani o'sha kungi bosh qo'mondon emili pavel qo'shinining e, ikkidan uch qismi daryodan sharqqa qo'yilishiga olib keladi mana shu yerda daryo bo'ladi biroz o'tkazib yuboring yani endi jang anosini ko'raylikda mana eh. ko'rdingizmi mana daryo o'sha boyagi auf daryosi mana rim qo'shini bu gannibal qo'shini shahar hmm. u shahar mana bu sallaroqda edi hozir ko'rsatsa kerak shaharni tashlab gannibal daryoni kechib bu tarafga o'tadi birinchi birinchi kun va hmm. jang taklif qiladi lekin rimliklar jangga kirmaydi chunki rimliklar bu yerdagi relefda yana e, gannibal yana bizga pistirma ishlatmoqchi deb qo'rqadi hmm. ular qarang gannibalni ochiq maydonga olib chiqishga maqsad ochiq maydonda uni kavaleriyasi bor kavaleriyasi bor lekin e, nima deydi e, relefdan foydalana olmaydi risk kamroq risk kamroq xullas e, armiya armiyalar o'z pozitsiyalarida dastlab ikki kun turadilar ya'ni bir birini kutadilar gannibal e, varonning bosh qo'mondon bo'lishini qarang ikki kun boya aytib o'tdim ya'ni e, gannibal kutadi qaysi biri qaysi e, biri zaifroq qo'mondon bo'lishini ko'ryapsizmi ya'ni unga gay tereni si kerak ha gay terensi kerak to'g'ri lutsi emili u nimaroq aqlliroq ammo emili pavel jangga kirmaslikni ma'qul ko'radi qarang emili pavel baribir sezayotganday xuddi jangga kirmaslik shundan so'ng gannibal o'z otliqlarini boya aytib o'tdim e, kan tashqarisidagi suvni zaxira qilayotgan rim ot, otliqlari ustiga qo'yadi bular suvni zaxira qilayotgan paytda ham ganibal bir hujum qiladi bularga xalaqit beradi suv yig'ib olayotgan payt zapas bu jang payti ham juda sezildi mana shu narsa rim qo'shinining miqdori mana yetmish ming piyoda deb olinyapti olti ming to'rt yuzta otliq karfagan qirq mingta piyoda o'n mingta otliq ko'ryapsizmi bu endi bu endi nima deydi o'rtacha olinyapti bu aniq ba'zi birovlar kamaytirib aytadi ba'zi birovlar ko'paytirib aytadi xullas mana rimliklar sarflanyapti endi ganibal buyoqqa saflanadi hozir umuman olganda rim qo'shinining e, taxminan yetmish to'qqiz ming deb olaylik shundan oltmish uch mingi piyoda va olti mingi kavaleriya shuningdek himoya istiqkomida ham qarang rimliklar yana himoya istiqkomida ham askarlar qoldirgan mana bu yerda hmm. boshqa joyda yetti ming yettiyu o'nda yetti yarim ming piyodasi va ikkiyyu o'ndan olti ming otlig'ini rimliklar zaxirada qoldiradilar ya'ni boyagi himoya istiqkomlarida rim armiyasi asosan pilum va gasta degan qurol bilan qurollangan n uzun nayzaga o'xshagan qurollari bor mayli keyinroq rasmini qo'yamiz karfagenliklar armiyasi esa taxminan qirq qirq besh ming qo'shin bo'lib shulardan qarang g'ayratxo'ja sakkiz mingtasi liviyalik afrika hmm. liviyalik ya'ni o'sha karfagenni o'zidan sakkiz mingta iberiyaliklar ya'ni İspanya'da. ispanlar ha, ispanlar o'n olti ming gal fransuzlar, fransuzlar. <laughs> bu haqiqatdan inte internatsional bu xalqlar jangi desak ham bo'ladida qadimgi xalqlar jangi o'n olti ming gallar besh yarim ming e, getullardan iborat yani e, bular o'sha bula. shimoliy italiyadagi nima deydi bular haqiqatdan internatsional e, o'sha xalqlardan iborat e, nima edi qo'shin edi shuningdek karfagen kavaleriyasi to'rt mingta diye, numidialiklar ya'ni shimoliy afrikaliklar ikki -Afrikalik. mingta e, iberiyalik otliq to'rt mingta gal otliq va to'rt yuz ellikta saralangan eng saralangan liviya va karfagenliklar hmm. karfagen deyarli yo'qda hisob to'rt yuz elliktagina hmm. asosiy gvardiyasi o'zini vatandoshlari qolgan hammasi ittifoqchi qo'shinlar ko'ryapsizmi hmm. E, liviya va karfagan otliqlari boya aytib o'tdim o'sha yana qarang ularni qo'shinida kimlar bor sakkiz ming piyoda baliar orollaridan e, kelgan nima deydi yani endi shu yerga qo'yib turing <coughs> to'xtatib turing 'ayratxo'ja baliar orollari o'rta yer dengizida hmm. joylashgan boya kechau kungi ko'rsatuvda xayrulla aka bilan aytgan ko'rsatuvimizda aytdimku bask ya'ni katalon tilida gapiradi hmm. e, baliar orollari bor katalon tilida gapiradi baliar orolliklarini nima uchun olib kelgan karfagan ular e, nima deydi mergan edida ular drotik hmm. bilan bunday haligi e, nimaga otadiku undan e, qilingan charmdan e, qilingan nimasi bor o'zlarini xuddi ragatka otganday shunday otib oladi mo'ljalga e, o'sha balyar orolliklardan sakkiz mingta merganni olib kelgan qarang drotiklar bilan qurollangan ular karfagen qo'shinining kuchi shaxsan sarkarda gannibalning o'zi har bir guruhlar bilan shaxsan aloqada bo'lib turishi ganibalni bitta ustunligi bor edi g'ayratxo'ja har bir nima bilan korpuslar bilan har bir otryadlar bilan shaxsiy şey, o'sha o'zini nimasini hmm. ya'ni shaxsan qo'mondonlikni o'z qo'liga olgan edi buni mehri ham bor edida bu askarlarni ichida yashardi askarlar bilan gaplashardi hmm. albatta buni hurmati ham nimasi ham nufuzi ham baland edi ganibalni xullas yana qanday nimalari bor edi o'sha gannibalning qo'shinlarining o'sha ustunliklari qarang ular qanday qurollangan edi gannibalni qo'shini iberiyaliklar kalta qilich bilan bir tomonlama kesuvchi falkat degan quroli bor qilich falkat bitta tomon iberiyaliklar <laughs> shunday o'sha nima bilan qurollangan <laughs> gallar <laughs> esa deyarli hech qanday himoya zirhiga ega emas gallar xuddi varvarlar kabi yovvoyilar kabi ular xuddo'sha terilarga yopinib olgan fransuzlar ular <laughs> <laughs> u madaniyat yo'q u paytda u paytda endi qadimgi dunyo o'sha gallar hech qanaqangi sovut bir balolarga ega emas ya'ni yengil qurollangan va ular tez yuguradigan odamlar e, uzun qilichlar bilan qurollangan e, gannibalni og'ir kavaleriyasi esa ikkitadan drotik va qayrilma qilich xuddi musulmonlarni qayrilma qilichiga hmm. o'xshagan qilichlar bilan qurollangan va kichkinagina qalqonlar bilan ham qurollangan e, numidiyaliklar esa umuman yengil qurollar bilan qurollangan hatto ular otlarida egar jabdu ham bo'lmagan ekanum qoyil haligi qishloqlarda minib yuradiku bolalar' bundoq bir narsani tashlab oladida ketdi jang bu jangda jangda na egar bor na nima bor leki ular shu e, darajada shu darajada chapdastda nioatda chapda ular otdan dushmanni otiga sakraydi dushmanni o'sha otlig'ini yiqitish uchun haligi xuddi nimaga o'xshab tarzanga o'xshab sakraydi o'sha numidiyaliklar bu jangda e, aynan mana shu qismga qo'ygan bo'ladi gannibal e, xullas mana shunday haqiqatdan abjir jangchilar bilan ganibal qurollangan gannibalni o'zi esa nima deydi kirasa kiyib olgan hmm. zirhga o'xshagan kirasa kiyib olgan va falkat bilan qurollangan qilich bilan va o'zi markazda ganimal jang ikkala armiyani ham an'anaviy tarzda markazga piyodalar va qanotlarga kavaleriyani qo'yishi bilan mana ko'rdingiz piyodalar markazda piyodalar markazda va kavaleriya ikki chap bu eski klassik mumtoz usul qadimgi dunyodan qolib kelayotgan usul bu demak kavaleriya qaysi ixtiyor mana ikki kavaleriya ikkita qanotda ko'ryapsiz ikkalasiniki ham mana oldindagi oldingi dumaloq oldinda bular yengil ot otuvchilar boyagi bu keyingi urushlarda ham va hatto o'rta asrlarda ham ko'rib o'tdikku mana jaloliddin manguberdi amir temurlarda ham shunday yengil qurollanganlar kamonchilar yugurib borib otab orqaga qaytadiku va mana asosiy qo'shinlar piyodalar <coughs> rimliklarning piyodalari jips va qalin kolonnalarni tashkil qiladi ularni orasidagi intervallarga esa manipullar joylashtiriladi g'ayratxo'ja e mana orasidagi masofa mana oraliqdagi bor mana har hmm. bir qo'shin mana bunday nima deydi e, kvadrat kvadratga bo'lingan e, va oradagi intervalni orasida manipul bor otadigan haligi tosh otadigan nayza otadigan manipullar borku judayam qalin saflar Like, rimliklar nima uchun bunday qilib jips qilyapti chunki u yorib o'tib ketish uchun markazni ya'ni gannibalni markazini yorib o'tib ketish maqsad intervallarga manipullar joylashtirilgan ularning orqasidagi o'sha intervallarga esa nima deydi dushman frontini yorib o'tish uchun mo'ljallangan shuning uchun jips qilib qo'yilyaptida o'zi aslida orasini sal ochish kerak edi Bilən, bular maqsadi zarba bilan mana qudratli zarba bilan yorib o'tib ketishni mo'ljallab orasini qisqartiradi bular varon trebiya jangida rim qo'shinlarining karfagelliklar markaziga yorib kirganligini bilar va aynan o'shanday zarbani bu safar ham dushman markaziga berishni mo'ljallagan edi demak oldingi jangdan saboq chiqargan ekanda varron oldingi jangda trebiya jangida ular ganibalni markazini yorib o'tishga muvaffaq bo'lgan lekin e, yetarli samara bermaganligi uchun bu tushundiki endi saflarni qalinroq qilishimiz kerak hmm. orasini yaqinroq qilishimiz kerak zarbdor guruhlarni ya'ni qarang mana orasi bo'lsa bir o'n metr sakkiz metrda bitta bitta polk bilan ikkinchi polkni orasida sakkiz o'n metr chunki yaqin kelib ular bir e, biriga qo'shilib yorib o'tib ketishni hmm. mo'ljallaydilar e, bu safar o'sha manevrni keng masshtabda amalga oshirishni mo'ljallagan edi varon rimliklar oldingi qatorda gastatlarni va yagona frontni ta'minlash uchun ularning orqasidan prinsiplarni qo'yadilar mana gastatlar ya'ni gastat degani og'ir piyoda avangard ghayratxo'ja birinchi qatorga og'ir piyoda avangard Prin va prinsiplar yaqin jang uchun mo'ljallangan og'ir piyoda qo'shin Rimliklarning o'ng qanotiga lutsi emili hayratxo'ja Rimliklarning o'ng qanotiga lutsi emiliy chap qanotiga gay terensiy markazda gney servili ko'ryapsizmi ya ya e, e, mana yaxshi berilgan bu yerda boshqaradi daryoga yaqin bo'lgan o'ng qanotga rimliklar otliqlarini joylashtiradilar qarang daryoga yaqin joyga rimliklar o'z otliqlarini joylashtirdilar chap qanotda esa o'z ittifoqchilarini kavaleriyasini qo'ydilar bu buyoqqa kavaleriya mana shu yerda bilmadim balki adashganmi deymanda bular e, g'ayratxo'ja mana shu yerda bular ittifoqchilarni qo'yadida qarang ittifoqchilarini e, hmm. qo'ydi bu yoqqa esa balki bilmadim u mana shu qanotni zaif deb hisobladilar shekilli daryo bo'yida chunki chekin manevr qilishga joy yo'q shuning uchun bu yerga balki o'zlarini otliqlarini kuchliroq degan bo'lsa kerak lutsi emili mana shu yerga rim e, otliqlari mana bu yerda esa ga teen ittifoqchilarni otliqlarni qo'yapti hmm. o'ziga ittifoqchilarni e, <coughs> xullas e, rimliklar o'ng qanotga lusi emilini qo'yishdi işte, markazga giney servilini chap qanotga gay terensini boshqaradi daryoga yaqin bo'lgan o'ng qanotda rimlik otliqlari joylashtiriladi chap qanotda esa o'z ittifoqchilari kavaleriyasi qo'yiladi markazda esa tabiiyki asosan rim qo'shinlari bo'lmish legionlar saflanadi ular orasidagi masofa atayin zarbaning ko'rdingizmi atayin zarbaning qudratini oshirish uchun maksimal tarzda yaqinlashtiriladi o'q otuvchilar oldingi qatorlarga mana qarang yengil o'q otuvchilar oldingi qatorga qo'yildi ikkala tarafdan gay terensi varon lusi emili pavel gney servili gemin va boshqa bir qancha sarkardalar rim konsullari rim zadagonlari bu jangda qatnashadilar hayrat hayratqojan bu yerda faqat bechora rim xalqi emas yuzdan oshiq rim aslzodalari bor jangda mana aslzodalar qanday bo'lishi kerak xullas karfagan qo'shini uchun noqulay pozitsiya edi go'yo g'ayratxo'ja chunki orqada daryo bor chekinish yo'llari to'sib qo'yilgan qarang 'ayratxo'j ya'ni chekinish yo'llari to'silgan daryo bor daryo bunday o'tganda shboyii auf daryosiaufit daryosi auf degan o'sha paytda rimliklar o'yladiki gannibal bu yerda jang qilishdan boshqa iloji yo'q chunki orqaga qochadigan yo'l yo'q mana ko'prik bor bu yoqqa qochib ketsa tiqilib qoladi va rim qo'shinlar bularni qurshovga oladi rim qo'shinlarining muvaffaqiyatli tarzda hujumini amalga oshira olmagan taqdirda ham karfagenliklar daryoga qisib borilishi natijasida sarosima va tun taraqay qochishi boshlanishi mumkinligi nazarga olingan edi hatto g'alaba yani hech bo'lmaganda bolma ular tun taraqay bo'ladi deb o'ylayotgan edilar E, bu jangda deyarli nima deydi rim konsullarining fikriga ko'ra mana bu konsullarimizni fikriga ko'ra bu ideal ideal joy edi g'alaba uchun hmm. <laughs> mana gannibalni baribir bularni aldaganligini qarang gannibal ataylab bularni aldash uchun mana shu maydonga olib keldida chunki e, oldingi janglari kabi bu yerda gannibal hech qanaqa pistirma otryadlari va relefdan foydalana hmm. ya, olmaydi tekislik yashira olmaysan qayeqqa yashirasan daryoni nariga Daryon. Daryon. ko'rinib turibdi hamma yoq Ee, gannibal o'z qo'shinini barcha kuchli va zaif tomonlaridan xulosa chiqargan hmm. gannibal judayam aqllida judayam kuchli a janubigacha yetib boryapti har bir qarang har bir pozitsiyasini kuchli va kuchsiz tomonlarini inobatga oladi qayerim kuchli qayerim kuchsiz kuchsiz tomonlarini qayerini yopish kerak kuchli tomonlardan qayerlarda foydalanish kerak hammasini inobatga oladi jangdan oldin u uh, markazga qarang uh, markazga qalin safli bitta liniyani tizib qo'yadi juda judayam qalin bitta liniya ko'ryapsizmi rimda uchta liniya bularda bitta liniya juda judayam qalin mana bulardan ko'ra bu qalinroq bittasidan ko'ra lekin to'g'ri rimliklar ko'proq o'rtada rimliklar markazda ko'proq bu yigirma minglik iberiya va gal qabilalari edi qarang o'rtaga iberiya va gal qabilalarini tamam. qo'ydi boyagi fransuzlar bilan ispanlarni qo'ydi o'rtaga u ham lekin rosa <laughs> <laughs> ishonibdida <laughs> endi ittifoqchisi birga jang qilyaptiku bular qachondan beri o, bu ikki ming eramizdan avval ikki ming o'n oltinchi yil bo'lgan bo'lsa bu nechchi yildan beri rimda yuribdi bu bir darrov boshlangani yo'q bu janglar e, endi qarang nima qilyapti bir necha safni markazga qayrilma yarim oy shakliga keltira boshlaydi hayratxo'ja hozir hmm. bu taktikani o'sha fantastik natijasini ko'rasiz qarang hayratxo'ja dastlab to'g'ri turuvdi shokirjon e? biroz orqaga qaytaring ozgina yo tekis turuvdi yoki tekis turuvdi mana mana hmm. tek tamam. endi boshladik e, gannibalni qarang gannibal taktikasini qarang u bildirmasdan dushmanga bildirmasdan sekin oy oy shakliga yoy shakliga keltira boshlaydi yarim oy shakli yarim oy shakliga endi davom ettiramiz mana davom ettiramiz ko'rdingizmi <laughs> qarang agar bu jangdan mana ko'pchilik noto'g'ri nima qilishadi jangdan oldin agar bu yarim oy shakliga kelganda dushman sezib qo'yardi bu mana ataylab jangni boshlash boshlagandan keyin mana yarim oyga keltiryapti ko'ryapsizmi hmm. aha davom ettiraveramiz E, gannibal chap va o'ng qanotlarga chuqur safli og'ir qurollangan afrikalik piyodalarni va kavaleriyani qo'yadi mana ko'rdingizmi ham piyoda ham otliqlar mana magarbalni qo'ydi e, gaztubal qo'ydi o'ng tarafga magarbal chap tomonga gaztubalni qo'ydi ko'ryapsizmi hmm. e, <laughs> uning fikricha afrikalik piyodalar e, u, e, ya'ni rimliklarni qanotlariga zarba berishi kerak edi aufit daryosi bo'yiga esa ya'ni karfagen qo'shinining iberiya hmm. e, va gal kavaleriyasi gasturbal boshchiligida iberiya va gal kavaleriyasi bu yerda gasturbal boshchiligida qo'yiladi gasturbal qo'l ostida olti yarim mingta otliq bor edi olti yarim mingta otliq mana yerda olti ming otliq bor o'ng qanotda esa uch yarim minglik numidialiklar mana magarbal yoki yana bitta sarkarda bor mana ko'rdingizmi otishmalar boshlandi dastlabki otishmalar boshlandi va mana jangga kirgatrubal jangni boshlab beryapti va lusi lutsi emili ham kavaleriya jangga kiradi ikkalasi ha, endi asta magarbal ham jangga kiryapti gayterensi ikkalasi bu yerda hozircha otishmalar bo'lib turibdi <coughs> ganibal va rim tarafda asosiy mana rim ko'rdingizmi mana qo'shinlar qanday kirib mana bular or, o'rtaga kirdi boyagi o'q otarlar va ichkariga olindi ko'rdingizmi va mana ketdi jangga kiryapti уa torayadi nimalar o'tkazib yuborlganga yana saflar kengayapti va boshlandi mana jang e, albatta gannibal ham o'sha o'sha nimani qo'llayapti endi shu yerda to'xtatib turing shak lekin boyagi ha o'ng qanot o'ng qanotni uloqtirib yuboradi birdaniga chunki gannibal mana shu yerga kuchli nimasini qo'ygandida ya'ni birdan yorib o'tib ketish kerak birdaniga xullas <gülüş> eh, rimliklar kannaga olib boruvchi yo'l bo'yidagi tepaliklar oldida turardilar dastlab ular bu safar janubdan nima deydi rimliklarga nima xalaqit berdi g'ayratxo'ja bu yerda geografiyani ham bular noto'g'ri nima qilishdi-da. O'zini o'zin jangda o'zini yeri bo'lgan bilan geografik nimani hisobga olish kerak har bir sarkarda geografik omilni hisobga olish kerak geografik hmm. omil hisobga olinmasa ming mahoratli sarkarda ham yutqizadi. amir temurlar mana shu geografik nimani nihoyatda puxta puxta hisobga olgan bu yerda bular nimani hisobga olmadi chunki quyosh janub buyoqdan charaqlab turibdi bu yoq janub asosan quyosh bu yoqqa tushadimi janubga qarab va shamol e, yoqqa qarab asosan esarekan chang to'zon rimliklarga qarab esadi buni ganibal buni oldindan rejalashtirgan ilm kerak ilm kerak mana bu qarang ataylab changgitadi gannibal chang ko'taradi ataylab atayla, atayla. <laughs> va changni u yoqqa qarab siljiydi rimliklar tarafga qarab rimliklarni ko'zi ko'rmaydi nima bo'layotganligini mana bu chapdagi mana qarang gannibalni o'ng qanoti rimliklarni chap qanotida otliqlar aylanib o'tayotganligini hatto rim legionlar ko'rmay qolati chang yotibdi chang u yoqda nima bo'layotganligini xabari yo'q masofa kattada masofa katta ixtiyor aka yaxshi eslatdingiz mana shu yerda masofalar haqida biroz suhbat qilsak muxlislarimizga ham o'ylaymanki qiziq bo'ladi ya'ni mana shu qo'shin kavaleriya kamonchilar ularni orasida o'rtacha o'zi qanaqa masofa bo'ladi taxminan boya aytib o'tdimku boy orada o'n kilometr bo'ladigan bo'lsa mana bu yer orada to'rt besh kilometr bor masofa front to'rt besh kilometrmi to'rt besh kilo sizga yetmish sakson ming odam qancha joyga aka hozirku tushunarli ratsiyalar bor telefon bor va hokazo va hokazo ularda signal trubalari bo'ladi bayroqlar o'sha ayt bu haligi jangovar nimalar haqida qurollar haqida aytgandikku vimpellar haligi o'sha bilan bir bır birini to'g'ri tushunadi nimalar bilan signallar beradi trubalar bilan barabanlar bilan signallar beradi bayroqlar bilan shu o'sha asos asosida tushunadi o'sha asosda tushunadi <laughs> bo'lmasa bu, <laughs> bunaqa besh kilometrlik front liniyasini boshqarish ganibal nima <laughs> u sizga haligi emasku super men emas u u yoqdan buyoqqa <laughs> <balkul>, uchib to'rgunchak <laughs> <balkul, gülüyor> <dörgümcek> odam <laughs> bo'lsaga yugurib borib kelaversa bu faqat signallar orqali bilib turadi mana shu chang to'zon paytda rimliklar hatto mana bu qanotda nima bo'layotganligini ular bilmaydi ko'rmaydi nima bo'layapti u yerda esa gannibalning chap qanoti rimliklarning o'ng qanotini parchalab o'ng qanotini parchalab ko'ryapsizmi otyapti qo'yib qo'yib xullas raqib armiyasining yaqinlashishi bilan gannibal o'z markazini kengaytiradi boya aytib o'tdimku kengaytiradi bu manevrliar rimliklarning zarba samarasini pasaytirishi kerak edi ko'rdingizmi ataylab kengaytirdi mana bu zarbani kamaytirish uchun mana ko'rdingiz zarba faqat mana bu yerda zarba chunki rimliklar zich bo'lib yorib krdi zich bo'lib yorib kirmoqchi mana endi qarang yoy sekin endi teskariga bu yor. plan plan yoy endi bunaqasiga bo'ladi <laughs> boya bunaqasi ediku bunday kiryapti yoy g'ayratxo'ja tasavvur qiling mana qo'lda mana oddiy qo'lda bunday turaylik bunday ichkariga kiradi ikkita qanot zarba beradi bu yerda hali og'ir qurollanganlar turibdiku ha hali bu zapas bu bu ataylab qo'yilgan qarayapsizmi atay hozir bu zarba berish kerak mana rimliklar hali tushunmayapti qurshovga kirayotganligini qarang qanday ustalik bilan to'g'ri endi bunga ikki ming yildan oshib ketgan rosa achinarli holatga o'xshaydi masalan tasavvur qilyapman hozir rimliklar nima bo'layotganini bilmasdan mana shunday tuzoqqa tushyapti hozir siz bilmaysiz kirib boraverasiz o'ylaysizki go'yo dushman chekinyapti yana gannibalni ustaligini bu sekin chekinadi qochmaydi ataylab ataylab dushmanni haligi olib kiraveradig to'xtatib turing endi shokirjon biroz o'zimizga kelib olaylik ixtiyor akanatiohkanallarda endi ular yuqoridan tasvirga oladiku yuqoridan tasvirga olganida deylik bir poda o'txo'r hayvonlar hayvonlaryotgan <coughs> bo'ladida lekin o'sha qandaydir bir o'rmonlikka o'xshagan joyni hmm. buyoq tarafida tuzoq bo'ladi tuzoq yirtqichlar kutib turgan bo'ladi lekin ular uni ko'rmaydi shunday shunday va ba, ular mana shunday kelaveradi a ular tinchgina uni kutib turgan bo'ladi men hozir tasavvur qilyapman bu yerda rimliklar kiryapti lekin nima bo'layapti nima o' hali sharkardalar ham bilmayapti hali bu yerda nima bo'layatgan bular o'ylayapti k nima ekan mana taktika qanday bo'ladi bular o'ylayaptiki mana bular chekinyapti oz qoldi oz qoldi hozir yoramiz bo'ldi vag'laba yo, qo yoki daryoga siqib boramiz hozir yutamiz deyapti yana ozgina hamla yana ozgina hamla bular bilmayaptiki e, karfagan qo'shini специально ataylab sekin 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 O'ra qurshovga olib kiryapti chuqurga yoqing buni endi, endiy mayli to'xtab turing hozir mayli, shu hozirshuyrdnma vaqt turaylik demak gannibal qarang jangdan oldin dastlab nimalarga murojaat qiladi o'z qo'shiniga gannibal ya'ni karfagenliklarga bunday deyapti gannibal jangchilarim xudolarimizga e, shukrona keltiraylikki dushman qo'shinlarni shu yergacha olib keldik ular endi biz bilan jang qilishga majbur va bundan bo'yin tovlay olmaydilar ular bizga manfaatli bo'lgan maydonda biz bilan jang qilishga e, o'zlari sharoit yaratdilar shuning uchun sizlar ruhan ko'tarinkilik bilan e, mening nutqlarimga zor emassiz deyapti men meni ko'taringki sizlarni kayfiyatlaringni ko'taradigan nutqimga zor emassinlar deyapti motivatsiyaga zor emas motivatsiyaga zor emassinlar deyapti sizlar shunday ham ruhan tetik va g'alabaga chanqab turibsizlar oldinda sizlarni tajribasiz chog'laringdagiday vaziyat emas men sizlarga murojaat nutqini o'qishga ham majbur oldin majbur edim sizlarga nutq o'qishga deyapti hozir meni nutqimga sizlar zor emassizlar E, endi sizlar bir nechta janglarda muvaffaqiyatlarga erishgan tajribali va dovruqli jangchisizlar nahotki sizlar uchun e, sizlar uch bora yenggan mana shu rimliklarni yenga olmasalaring <laughs> bularni yengdikku biz oldingi janglarda deyapmiz nimaga endi yenga olmaymiz motivatsiyani <laughs> <Acayip. gülüyor> e, e, qaranglar ajoyib ularni yana buni eng eng asosiysi ularni zaxira va o'ljalari turibdi orqasida deyapti biz o'shalarni qo'liga kiritamiz endi o'r asr uchun bu ha deb yo qadimgi dunyo uchun bu juda yam muhim albatta juda ham muhim xullas e, jangni qanotlaridagi kavaleriya bilan boshlab berdi boya aytib o'tdim qarang e, narigi qanotda numidiyalik otliqlar rimliklarni ittifoqchi kavaleriyasini jang bilan ushlab turadi dastlab dastlabmide hmm. hurmatli yani, muxlislar mana bu tarafda boya kuchsizroq deb atalgan atalganshuna Uh, rim otliqlari bu yerda zarbaga dosh bera olmasdan qocha boshlaydilar qarang zarbaga dosh bera olmadi bu otliqlar ataylab qochgani yo'q qudratli zarbaga dosh bera olmasdan ular qocha boshladi karfagan otliqlari esa uh, rimlik suvoriylardan ustun kelar ekanlar uh, rimning markazi uh, o'zining qudratli hujumini boshlaydi boyagi o'rtadan uh, rimliklar yog'ilayotgan o'q najalar bilan birga boya chang to'zonni aytib o'tdik ko'rish masofasida xalaqit berayotgan edi va bu albatta shovqin suron boyagi chang to'zon jangda baribir to'liq nima bo'layotganligini ilg'ayish qiyin bo'lar ekanda shovqin suron o'ylab ko'ring sakson ming to'qson ming odamni hayqirig'i yana boyagi temirlarning shaqir shuquri zarbalar u yoqdan shang otliqlarni otlarni kishnashi quloqni qomatga keltiradigan bu endi o'zi jang bir misli ko'rilmagan fojiali bu nimada spektaklda endi xudo ko'rsatmasin janglarni albatta xullas jang xullas ana shunday boshlangan rim legionliklari dastlab markazni oldinga siljitgan sari orqadan kelayotgan qismlar jipslikni yo'qotib tiqila boshlaydilar o'zi orasi masofa yaqin edi mana nima uchun bular xato qildi bular masofani sal uzoqroq qilish kerak edi bu yerda xato qildi ular uzge... ular ular zarbani kuchini kuchaytiramiz deb yaqinlashtirdida lekin bu endi o'ziga ha mana bu yerda tiqilib qola boshladi ular chunki endi mana bu qism jang qila olmaydi bu foydasi yo'q mana nima uchun qurshov yomon hayratxo'ja qurshovda mana markaz hech qayoqqa bora olmaydi bu kimilan o'zi bilan o'zi jang qiladimi gannibal ha. tomonda esa hamma gannibal uraveradi har tomondan bu yani rim urgani dushmanga tushadi hammasi dushmanga tushadi bular qara mana bu o'rtadagilar qayoqqa uradi zarbani mana nima uchun qurshov klassik mag'lubiyatni nimasi bo'ladi o'zi aslida shuning uchun qurshovda yutqizasan. chunki kimga urasan o'rtadagilar <laughs> o'rtadagilar <Ortadakiler. gülüyor> <Ortadakiler. gülüyor> u yoqqa ursang o'zingnikiga tegadi qurshoq kurşav, haligi qurshovga olganlarsa uraveradi yani, yani bu yerdan chiqib ha? ketish ham muammoda chiqib keta olmaysan, qarang har tomondan tomondam bular esa manеvr qilaveradi Shuni orqaga qaytadi yani, yangi kuchlar keladida yana zarba beraveradi Bir yerde unakamaz, ee, ötüşün, e, ular ki bu yerda unaqa emas markazda ko'rdingizmi xullas gannibal armiyasining markazini yorib o'tish uchun intilib ular qanotlaridagi xavfni sezmay qoldilar yoki bu xavfni jiddiy qabul qilmaydilar balki jang payti ko'tarilayotgan chang to'zon ham bunga xalaqit berdi natijada rim armiyasining ikkala qanoti ham kan majaqlab tashlangach karfagen kavaleriyasi endi rim legolaring orqasidan zarba beradi endi qo'yamiz shokirjon yarim oyning haddan tashqari taranglashgani karfagan qo'shinining o'ziga ham qattiq ta'sir qilishi mumkin edi hayratxo'ja bu ham xavf ostida turgan chunki yorib chiqishi ham mumkin yorib o'tsa tamom u bir tiyin bo'ladi bu yutqizadi jang yorib chiqsa u endi aksincha uni aksincha uni o'rab oladi ko'rdingizmi endi mana bu magarbal hozir buni yanchib tashlaydida endi ular ham hujumga o'tadi hozir ixtiyor aka bitta kavaleriya qayeqga ketdi u tamom u qochib tormor qilindi yo'q bildim undagi qaytib ah, kelyapti <laughs> u quvib ketdida ular shuni so'rab turgan <laughs> edim hozir qarang <kare> mana bu <laughs> kavali... sizni <eşitti> eshitdi bular <laughs> bu chunki <eşit. gülüyor> <laughs> bu endi matematikada b hisob kitob qilib qo'ygandi yo'q bular aqliligini qarang endi buni buni orqasidan buyoqqa emas endi mana buni dabdarasini bu chiqardi bo'ldi endi bo'ldi endi yoppasiga o'tadi hujumga o'tadi bular ko'ryapsizmi hozir bu ham yoqqa o'tadi tamom qurshov qopqon yopildi mana ko'rdingizmi qopqon yopildi oh bu yerda bekor bo'lib ketadiyu ixtiyor aka qopqon yopildi mana endi butunlay bu endi iзбиенияda bu faqat kaltaklab o'ldirishdan boshqa emas ya'ni lazım. bu yerda kavaleriya piyodalarni ustiga kelyapti piyodalar ustiga kelyapti va yanchib tashlash boshlanadi har tomonlama gannibal o'z rejasini to'liq amalga oshirish uchun o'zining janglarda toplingan afrikalik piyodalarq ya'ni boyagi ikkita mana bu piyodalarni jangga soldi ko'rdingizmi ular markazdan qarang ular alohida belgilangan ular ataylab qanday edi ular ular qanotdan urish kerak edi bildim ular og'ir qurol og'ir qurollangan og'ir qurollangan va yorib o'tish nima deydi qisish uchun afrikalik qisib boradi og'ir anaular bilan nima deydi talqonlar bilan qurshovdan chiqmasligini ta'minlaydida bular qarang <laughs> hecha qocholmaysan chunki og'ir ular ularni yorib o'tishni o'zi bo'lmaydi mana lutsi emili halok bo'ldi lutsi emili halok bo'ldi xullas haqiqatdan bu fantastik reja edi bu usul go'yo qalin iskanja xalqa samarasini amalga oshirish edi desa ham bo'ladi qo'shinlar endi har tomondan hujumga uchraydi rim qo'shinlari rim legionlarining markazi befoyda tiqilinchga tushib qoldi faqat bittasi mana bittasishunday u qochgani qochdi endi qochgani qochdi natijada rimliklarni qirg'in qilish boshlanadi ixtiyor aka ha shu joyda o'sha vaqtda qandaydir signal bo'lmagan masalan masalan asrga tushishlaring mumkin deb hozir men bu qancha otalar aka ukalar qirilib ketayotganini ko'ryapman yo'q ganibal birontasini asr olmaslikka buyuradi поный qir полный уничтожения polnый qirib tashlash to'liq chunki bu rimnas rim armiyasi bularni asrga mas iloji boricha ko'proq o'ldirishni aytadi ana shu qurshovdagilarni batamam qirib tashlash gannibalni yomon ko'risharkana albatta rim bekorga yomon ko'raman men hayron bo'lardim ixtiyor aka <tövrün> to'g'ri tarixni o'qiganmiz endi tarixda juda judayam ko'p janglar bo'lib o'tganku nega aynan gannibalni bunchalik yomon ko'rishadi derdim juda bir hl nafrat bilan albatta aytiladiku endi to'g'ri ish bo'lmagan ekand rim e, rim e, butun tarixi davrida menimcha bunaqa ulkan fojiani ko'rmagan bo'lsa kerak bunday qirilish qirg'in ixtiyor aka haqiqatdan nega gannibal bu minglagan adashmasam bir ellik ming odamni qirib tashlayapti şey bu yerda hozir aytib o'tamiz xullas bunday qirg'inni rim hali bu tarixida ko'rmaganda bu jangdan o'n to'rt ming rimlik qochib chiqadi xolos boyagi yetmish to'qson sakson minglik armiyadan man ellik ming deb kamaytiribmanda o'n to'rt ming qochib chiqadi nima deydi ular keyinchalik kanuzi shaharchasigacha qochib boradilar o'sha qochoqlar o'n to'rt ming va harbiy tribu, tribun degan api klaudi pulxir va puli karneli sisipo sisipion keyinchalik karfagendan o'ch ke, olishga e, bekorga azm etmaganda o'sha qochoqlarni i o'zi qabul qilib oladi boyagi ulkan fojia haqida birinchi eshitadi bu keyinchalik gannibal bilan hali janglar qiladi keyinchalik qo'mondonligi hmm. e, ostida ular to'planadi e, palibining yozishicha bu jangda 70 ming rim askari nobud bo'lgan Ha, men yani 50 ming Chunki min buncha bunaqa qirg'inda Endi to'g'ri sal oshirib ko'rsatilgan bo'lishi ham mumkin kamida ellik mingdan kamida 50 ming odam yo'q, mana bu yerda boshqa iloj ko'rmayapmiz biz hmm. bu faqat qirilish mumkin bu yerda To'g'ri, faqat qirilish to'g'ri olti ming otliqdan esa bor yo'g'i uch kishi rimga yetib qochib borishadi <laughs> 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 olti ming otliq qirib cheqoddiy qirg'i o'lgan ekn ammo tarixchi liviyning yozishicha rimliklar va ularning ittifoqchilari bu ulug' jangda yetmish ming emas qirq ming piyoda va ikki ming yetti yuzta otlig'ini e, yo'qotgan mayli baribir o'sha davr uchun bu nihoyatda katta ko'rsatkich nihoyatda katta ko'rsatkich albatta bu ma'lumotlar ikkinchi punye urushining guvohi va qatnashchisi bo'lmish kvintfobi piktor manbalaridan olinganligini inobatga olsak haqiqatga ancha yaqin bo'lishi yani ham mumkin o'sha urushlarda qatnashgan rimlik sarkardaning nimasidan olingan ko'p manbalar kan yonidagi jangda rimliklar o'zining eng zo'r sarkardalari qarang emili pavel shuningdek rim kvesterlari ya'ni konsul yordamchilari lutsi atili lutsi furi ıı, va boshqa bir qancha o'sha nimalarni yo'qotdilar sarkardalarni shuningdek bu mag'lubiyatda rimning qarang rimda g'ayratxo'ja o'sha paytda qirq sakkizta tribun bo'lgan bo'lsa shuni yigirma to'qqiztasi ham jon beradi un nima deydi tribuna o'sha nima deydi sarkarda generallar bor o'sha bosh harbiy sarkard qirq sakkiztasidan deyarli o'ttiztasi halok bo'ladi bu bo, albatta juda katta fojia ular orasida iste'dodli sarkardalar giney servili gemin mark minusi ruf kabilar ham bor edi yana eng qizig'i g'ayratxo'ja saksonta senat a'zosidan saksonta senat a'zosi va nomzodlari ham bu jangda halok bo'ladilar asilzodalar ketdi o'ylab ko'ring parlamentda sakson kishi borib halok bo'lsa yo lekin ularning jangga borgani ixtiyor bor o'shani ham qoyil qolsa bo'ladi albatta ular jangga borgan mana jangda qanday boshqa chunki vatan uchun vatan uchun qoralar urushsin qullar urishsin degan yo'q unaqa emas sal o'zi o'zlari asulzodalar parlament o'sha senat a'zolari jangda halok bo'lyapti hmm. saksontasi hmm. albatta karfagan qo'shinida ham yo'qotishlar oz emas hmm. albatta polibiy va liviylarning manbalariga ishonadigan bo'lsak karfagan qo'shini talofatlari ham kamida o'n mingdan o'n olti minggacha bo'lgan albatta bunda ham ulkan yani hmm. endi bunaqa ulug' jangda albatta talofat bo'lishi aniq jangdan so'ng bir muddat rimni dahshatli sarosima qoplaydi bu ulkan fojia edi xuddi rimda nima deydi xuddi oxirat boshlanganday qo'rquvga tushishdi rim ixtiyor aka o'sha davrda butun yer yuzida ikki yuz million atrofida aholi bo'lgan ikki yuz million butun yer yuzida uni ham yuz million xitoyda bo'lsa kerak a, <laughs> a u uh, uh, şey yani <laughs> <laughs> bu yerda hozir ellik ming oltmish yetmish ming odam qirilib ketyapti ya'ni o'g'lonlar rimni himoya uh, qiladigan odamlar tasavvur qilavering axir u un, uni eng sara o'g'lonlari asosiy armiyasi kanna yonidagi halok bo'lganligida edi e, fojia chunki <laughs> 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 hamma yig'ilib hamma yig'ilib o'sha yerda e, rimda karfagan armiyasiga qarshi yana bir yirik jang nima deydi jang berishga kuchi qolmaganunaqa jang berishga boshqa kucho o'zi ixtiyor aka u hammasini yig'ib keldi deyarli hammasini yig'ib kelgan tasavvur qiling rim qanaqangi ahol shokka tushganligini rim falaj ahvolda butun armiyangizni jo'natasiz u yutqizib o'tirib hozir bu ui qo'i davom ettiring buni joyga qo'yib qo'ying armiya tormor bo'lgan tirik qolgan sarkarda varenning esa obro'si butunlay tushib ketganda albatta tushib ketadida mana shu dastan o'zi mana yana o'n besh ming asrga ham olinganlari bor ekan ellik ming deyapti lusi emili pavel varenning obro'si tushib ketgandir varen endi boshqa hech qachon bular halok bo'lganlar mana 29 ta tribun hlk bo'lgan ko'ryapsizmi mana shu tribunal shundan olinmaganmi shunday shunday tribunal deyishadiku harbiy nimani ha. sudni chunki tribunalar sud qilganda e, ana, hurmatli e, muxlislar yana bir narsani bilib oldik ya'ni tribunallar mana shu tribunlar sudidan kelib chiqdi shunday e, rimda katta motam e'lon qilinadi g'ayratxo'ja nihoyatda katta motam e'lon qilinadi e, hatto ular o'z ilohlariga qurbonliklar keltira boshlaydilar hmm. endi afsonalarga ko'ra adriatika dengizi bu to'xtatsangiz ham bo'ladi ha bo'ldi buni o'chirib yuborsangiz ham bo'ladi qarang boyagi xaritani olib chiqing <laughs> shokirjon <Şokercan>, ikkinchi xaritani <laughs> g'ayratxo'ja adriatika dengizida o'lik bo bolalar jasadlari bilan to'lib ketgan ekan mana <laughs> bu dengiz tushunmadim o'lik bolalar nima aloqasi jasad ya'ni qurbonlik bolalarni qurbonlik qilish hmm, bolalarni qurbonlik o'zi bir <laughs> <coughs> o'zi yomon respublika bo'lgan ekan ekanda endi en bu qadimgi johiliyat davrida <coughs> yo'q odamni ham qurbonlik qiladi ya'ni farzandlarnio' o'zini ozyı o'zi ozyı o'ldirmaydida bular shunaqada ular bolasini o'ldirib keyin hammaga vahima qilib ko'rsatadi e, u xullas <coughs> adriatika dengiziga ular demak bolalarini jasadlarini tashlagan daryolarga o'sha daryolar oqib boyagi nimaga borgan xullas e, o'lik bolachalar jasadi bilan to'lib ketgan edi mars xudosiga qurbonlik qilishgan ekanmish mars urush xudosiku bularda ilohi rimliklarni <laughs> o'zi o'zi shuncha qurbon yuqizib hech kim qolmayapti yana yani bolalarni ham shunaqa shunaqa o'zi bir mantiqsiz davrlar bo'lgan <laughs> ekan shunday erkin rim grajda qarang rim shu darajada katta vahimaga tushdiki endi unga qo'shin kerakku yani. yana endi ertaga bu rimni ham oladi agar indamasa hozir qo'shin yana qo'shin kerak to'xtatish uchun gannibaln natijada rim nima qildi Uh, rim hatto uh, o'sha uh, nima deydi qullarni uh, ham ya'ni xohish uh, bildiradida qullar men rim uchun jang qilaman degan uh, erk nima deydi qullarga erk berish haqidagi uh, senatni qarori chiqadi nega ularn armiyaga qabul qhun kerakku qullar <laughs> mumkin emas bo'lgan qullar mumkin emas albatta qulku qullarni ana shu davrdan boshlab qullarni armiyaga olish boshlangan uh, endi buni qarang g'ayratxo'ja qiziq ma'lumot uh, ana shu qullar valones ya'ni volontyorlar o'sha volontyorlar o'sha valones ya'ni o'zi hamma tarix shu karfagendan boshlangan albatta rim gresiya yani, gannibaldan <laughs> boshlangan juda ko'p atamalar rim gretsiyadan olingan rimlardan greklardan olingan juda k demak o'sha vaqtda jangda qatnashgan qullar volontyor Valantior. volontyor valones deb atalgan volontyorlar ya'ni bu ko'ngil istak bildirgan qullar bu qullar eng qizig'i jang uh, urushdan keyin ozod bo'ladi ozod rim grajdaniga aylanadi bu katta motivatsiya endi bu bugun ham bor bu narsa ixtiyor aka ya'ni mana urush bo'layotgan joylarda ko'ngilli bo'lib qatnashsa de hmm. uh, şey, o'zi asli bu aslid jinoyat boshqa davlatlar jinoyat o'zini fuqaroligini berish mana biz nimada ko'ryapmiz rossiyada ko'ryapmiz ukrainada ko'ryapmiz shunday shunday ya'ni ular agar bizda ko'ngilli qatnashsa fuqarolikni tezroq beramiz degan bir motivatsiya berishga harakat qilishyapti o'zi aslida bu jinoyat jinoyat shunday xullas rostdan ham ganibal fantastik g'alabaga erishganda axir u yigirma oy ichida rimning o'n oltita legionini yanchib tashlashga muvaffaq bo'lgan o'n oltita legion bu rim xalqining o'n yetti yoshidan yuqori bo'lgan erkaklar qismi degani beshdan bir qismi degani taxminan bir yuz ellik ming qo'shinni tashkil qiladi gannibal ıı, <gülüyor> <gülüyor> <Albatta>. <gülüyor> bir yuz ellik ming rimlikni pachag'ini chiqarib yubordi endi gannibaldan xafa bo'lishsa hayron bo'lmang albatta beshdan bir qismi o'ylabeshan bi qismi har beshta odamni bittasi ganibal tufayli halok bo'lgan ya yani mayib bo'lgan buning ma'naviy samarasi esa undanda ulkan edi jangdan so'ng rimning ittifoqchilari qarang xo'ja attilanlar kalatinlar girpillar samnitlar penterlar xullas o'sha italiyadagi o'nlab qirg'oq bo'yi xalqlari tarentlar metapontliklar xullas juda ko'p xalqlarni katta qismi yoki ularning bir qismi gannibal tomonga o'tib ketdi o'tadida ha albatta ular g'olib tomonga o'tib ketdilar ular endi rimni qudratiga shubha bilan qaray boshladilar mana mag'lubiyat senga shubha bildiradi mana rossiya ukrainani mag'lubiyatlarga uchray boshladi shubhami shubha bo'lalbata buni qudrati bir tiyin ekan degan gap bo'ldi ikkinchi armiya degani o'shanda rimga ham shubha paydo bo'ldi e bu buni yutsa bo'larekanku demak ja unaqa qudratli emas ekanku degan xullas e, rimning qudratiga shubha boshlandi bu ulkan mag'lubiyatning aks sadolari butun rim saltanatini larzaga soldi butun aks sado ketdi dunyoga tarqadi tamom rimliklar dahshatli e, mag'lubiyatga uchrabdi kannada sitsiliyadagi yunon shaharlari ham rimga bo'ysunishdan bosh tortdilar mana ah. <laughs> <laughs> ah, <laughs> ah, sitsiliyada yunon shaharlari bo'lganmi bu bular birinchi puniya urushida bularni egallab e, bu olgandi esingizda bo'lsa ha, ha? ha bu yer yunonlar o'zi nima bo'lgan polislari bo'lgan arximedlarni eslang sitsiliyada bo'lgan hammasi <coughs> sitsiliyada bo'lgan keyin arablar ha, bu... ha, ha, <coughs> e, <coughs> ham turklar ham oladi bu oladikeyinchalik sitsiliya ham o'sha rimga bo'lgan ishonchini yo'qotdi va ular ham bo'ysunishdan bosh tortdilar shuningdek bolqon yarim orolidagi makedoniya shohi filipp beshinchi esa rimga qarshi karfagen tomonidan urushga kirgani ham e'lon qilib ah. yubordi ana senga o'sha makedonskiyni avlodlari filip beshinchi tamom mag'lubiyatdan keyin uh, karfagan tarafga o'tib ketdi <laughs> mana senga uh, ikkinchi punye urushi davrida <laughs> ikkinchi pune urushining o'sha aktiv fazasi nima deydi rimning endi mag'lubiyati bilan uh, rimni larzaga soldi ya'ni rim minusga qarab keta boshladi uh, uning ittifoqchilari tark eta boshladi mana makedoniya unga qarshi urushga kira boshladi bundan kash, kar, bundan tashqari uh, sirakus o'sha sirakus hukmdori geranim ham karfagenni ikkinchi puni urushida qo'llab quvvatlashga tayyorgarligini bildirdi rimda esa rostdan ham ulkan motam boshlangan har bir uh, uh, har bir uh, masalan tribun tribunlar endi to'g'ri o'sha urushga chorlaydi yana davom ettirish kerak urushni deyishadi shunday tribunalardan bittasi lutsi meteli shu darajada bu xabardan falaj ahvolga tushgan ekanki shokka meteli u mamlakatni tark etib biron biron bir davlatni flotiga xizmatga kirib ketaman deb chiqib ketdida tamom rim o'ldi endi deydi men deydi rimda qolmayman undan ko'ra bironta shunchalik tushkunlika tushi sh darajada tushkunlikka tushib men borib bironta flotga borib eshkakchilik qilamanxsh senator ketib yubordi rimni tashlab qo'rqqanidan fojia yasab kandan omon chiqqan qolgan qutgan qo'shinlar to'planib zo'rg'a yana ikkita legion tuziladi boyagi qolgan qutgan chiqib keldiku urushdan qochib qochib ketganlar ulardan ikkita legion tuziladi ammo ularni dezertirligi uchun jazolash kerak edi hayrat xo'ja ya'na dizertir deyishadi bu boy o'n to'rt ming odam omon chiqdi dedikku qochib ketganlar ularni hatto qarang rim baribir rim ekanda ularni qaytadan jangga solish emas ularni sitsiliyaga surgun qilishadi senlar mana bu yerni bo'ysundirasan qarang <laughs> sizlar diertirsanlar deb ularni ikkita de legionni sitsiliyaga yuborishadi xullas e, sitsiliyadagi harbiy harakatlarga yuboriladi jismoniy yo'qotishlar bilan birgalikda rimliklar jiddiy nima deydi ma'naviy nimaga ham inqirozga ham uchraganda ya'ni rimning nufuziga putur yetgandi karfagan askarlari o'lgan rim askarlari orasidagi zadagon patritsilarning nishoni bo'lgan ikki yuzta tilla uzukni yechib olgan ekanlar hayrat ikki yuzta zadagonni qo'lidagi uzukni yechib olib demak ikki yuzta zadagon halok bo'lgan nimada bu hazilakam emasda hozirgi davr uchun ham ikki yuzta tasavvur qiling ikki yuzta haligilar e, borsa <laughs> elita borsa u yerga ular bu nishonlarni o'zlarining karfagenlik qarindosh urug'lariga bu ulug' jangdagi g'alaba nishoni nishoni sifatida sovg'a sifatida yuboradilar g'alaba sifatida rimdan olingan o'ljalar kemalarga ortilib zafar g'alaba o'ljasi sifatida karfagenga yuboriladi o'lja juda katta aytishlaricha bu o'ljalar karfagen senati qarshisiga uyib qo'yilganda uch yarim metr bo'lgan ekan uch yarim metr rimdan kelgan o'ljalar <laughs> <laughs> jangdan so'ng g'alaba mahsulidan foydalangan va rimga qarab yurishni e, numidiya kavaleriyasi sardori magarbal e, gannibalga taklif qiladi hayrat g'ayratxo'ja endi hmm. ko'pchilikni mana shu o'ylantiradida 'ayratxo'ja ya'ni e, gannibalga taklif qiladi magarbal e, tezda rimni qo'lga olish kerak rimga bostirib borishimiz kerak bosh qo'mondonning rad javobi hammani hayratga soladi gannibal rimga bormaydi yana rimga bormaydi yani gannibal rim borish kerak rimga o'zi birinchisida ham bormadi birinchisida ham bormai o'tib ketdi o'tib ketdi yana tamom rimda endi armiya deyarli bunga qarshi chiqadigan armiya qolmaydi nega unday qilyapti shunda e, qarang magarbal gannibalga nima deyapti e, shunaqa so'zlarni aytyapti ekan tarixiy xudolar bitta odamga buncha ko'p g'alabani hadab beravermaydilar hmm. gannibal sen g'alaba qilishni bilasan lekin undan foydalanishni bilmaysan ekan deydi gannibalga aytyapti biroz demokratiya ham bo'lganmi deymanda sen bu... g'alabani yaxshi qilasan lekin <laughs> foydalanmaysan ekan g'alabadan ammo hozirgi zamonaviy tarixchilar gannibalni holatini yaxshi tushunadilar masalan tarixchi gans delbyuk shunday deb ta'kidlaydi kanna jangidan can so'ng karfagan qo'shinidan holdan toygan yo'qotishlar katta bo'lgan yaradorlar soni ham ulkan bo'lgan <laughs> va bu holdan toygan armiya bilan rim kabi ulkan shaharni nafaqat olish balki qamal qilishni ham iloji yo'q edi yetmaydi kuch rimga rimday katta shaharni qamal qilishga ham hatto kuchi yetmaydi e, hatto rimni qamal qilishi mumkin bo'lgan holda ham gannibal o'z armiyasining kommunikatsiyalarini ta'minotini tashkil qilish uchun hali rimning italiya ichidagi hududlarini o'ziga to'liq bo'ysundira olgani yo'q edi demak kommunikatsiya qilish kerakku rimga borguncha u lekin hali kommunist to'liq uni qo'l ostida emas italiya u xohlagan joydan zarba berishi mumkin rimliklar shuning hmm. uchun u rimni qamal e, qilishga botina olmagan deyapti yangi tarixchilar shuningdek e, hozirgi zamonaviy tarixchilarning aytishicha bu fojia qanchalik ulkan va e, katta miqdorda bo'lmasin e, rim baribir u paytda to'liq qudratini yo'qotmagan hmm. masalan rimning hali, daham, hali ita, rimnin <laughs> bir nechta legionlari armiyalari iberiyada ispaniyada sitsiliyada sardiniyada va italiyaning o'zining ichida ham hali bitta rimning armiyalari bor o'ylab ko'ring hali rimni to'rt beshta armiyasi bor har turli xil regionlarda ular tortib kelishi mumkin bular rimni qamal qilaman deguncha kelo'zlarini qamal qiladi ertaga ular shunda ham bilsa bo'ladiki gannibal baribir rimni to'liq mag'lub etish uchun yetarli mana eng qizig'i iqtisodiy va demografik kuchlarga ega bo'lmagan demak gannibalda iqtisodiy va demografik kuchlar yetmagan rimga qarshi rim qudratli bo'lgan mana napoleon angliyaga nima kuchi yetmadi gitlar nimaga angliyaga kuchi yetmadi qudrat yetmadi iqtisodiy qudrati yetmadi birinchi navbatda Ekon, ekonomika kimni puli bo'lsa o'sha yutadi har qanday urushni pul bilan armiya to'planadi pul bilan qurol sotib olinadi e bo'lmasa uni rimga e, eramizdan avvalgi ikki yuz o'n birinchi yilga kelibgina yurishini yana qanday baholash mumkin yana qolib ketdi bu yerda yana to'rt besh yil ganibat u nima o... <laughs> <Çıkmam getim gülüyor> <Yok, çıkmam> qilgan <laughs> u yerda <laughs> u chiqib ham ketmagan yo'q chiqib ham ketmaydi tasavvur qiling u rimni <azalabiliyor> ichida yuribdi mazza qilib sayr qilib nechi yil <laughs> rimliklar bilan quvlashmachoq o'ynabyuribdi u bu yoqqa yursa rimliklar bu yoqqa yuradi hatto rimliklar qochib yuradi undan ichka <laughs> jang bermaslik uchun o'zini vatanida <laughs> Iı, g'alabadan so'ng gannibal rimga o'z elchilarini yuborib sulh taklif qilganini ham bilsa bo'ladi gannibal sulh taklif qiladi birinchi bo'lib rimga a demak shundan ham bilsa bo'ladiki gannibal haliber rimga to'liq kuchi yetmasligini o'zi ham sezgan hmm. bu armiya bilan to'g'ri u bitta ikkita jangda qaqshatqich yutdi g'alaba qozondi ammo hali rimni qudratini sindirishga uni qudrati yetmaydi hmm. Ee, mana shunday sulhda gannibal me'yoriy shartlarni aytadi qarang hali u to'liq rimga katta shartlar qo'ymayapti hayratxo'ja tamom bo'ldi rim yo'q endi yo buncha hmm. kontributsiya berasan demayapti me'yoriy shartlar aytyapti ba'zi bir joylarda kelishaylik deyapti hmm. sitsiliyani ber deyapti balki yoki hmm. iberiyani ber deyapti rim shu darajada bo'lsa ham uni takliflarini keskin rad qiladi <laughs> <laughs> <Atimik gülüyor> demak rim kuchli bo'lgan kuchli ekanri kuchli bo'lgan mana mag'lubiyat qanchalik ulkan bo'lmasin rim baribir asosiy qudrati baribir yemirilmaganda bunday saltanatlar bitta urushda bitta janglarda qiyin <laughs> qiyin <laughs> mana rossiya rossiya hozir mana bekorga u qudratli emas u a <laughs> u bahaybat u albatta uni ukrainada boshqa joyda yutganing bilan u sinishi oson emas shuncha g'arb kolossalniй imperiya g'arbni <laughs> yordami kelsa ham u imperiya u bahaybat uni men o'sha paytda ham aytgandim u yutqizadi baribir bir kun emas bir kun lekin buncha tez emas unga yillar kerak ayiqni yiqitish uchun soatlab uni qilishing kerak u bitta peshonasida o'q otish bilan ish bitmaydida endi to'g'ri sal qiyosiy nima bo'ldi yangi legionlar saflariga hatto dehqonlar ham qullarni ham jalb qilishga qaror qilinadi ayollarga yig'is sig'i taqiqlanadi uzoq davom etayotgan motam o'ttiz kundan keyin to'xtatiladi o'ttiz kun motam e'lon qilinadi rimda boyagi kamna jangidagi mag'lubiyat o'ttiz kun o'ttiz kundan hmm. keyin bo'ldi yig'isig'ingni to'xtat endi urushga tayyorlanamiz deb rim to'xtatdi endi ular gannibal qo'shini bilan e, nima deydi ochiq jangda emas balki manevrlar bilan urushishga qaror qildi xullas yana o'sha fabiy taktikasiga o'tildi hmm. ya'ni qochib qochib uni tinkasini quritish e, oziq ovqat zaxirasini bermaslik orqalaridan hmm. zarba berish partizanlik urushlari va hokazo karfagen qo'shinlari egallagan shaharlarni e, esa rimliklar sekin sekin qamal qila boshlaydilar garnizonn baribir karfagan qo'shini tashlab ketishga majburku albatta olgan shaharlarga uch yuzta besh yuzta bo'lsa ham tashlab ketasan rimliklar endi o'shanday shaharlarni sekin sekin yana qaytarib olishni o'zlariga reja qildilar va natijada yana sekin sekin qaytarib ola boshladilar xullas e, nima e, deydi bu urushda gannibalning natijalari bir necha yillik besamar urushlar gannibalni ham karfagenni ham holidan toyishiga olib keldi va alal oqibat karfagenliklar qo'shini kratonga chekinishga majbur bo'ldilar chunki endi gannibalda askarlar ham zobitlar ham son jihatdan ham inqirozga uchray boshlagan edi uni keyinchalik final jangi zam yonidagi jangda rimliklar hujumini qaytarish uchun afrikaga hatto chaqirib oladilar endi buni keyingi ko'rsatuvlarda aytib o'tamiz o'tamizbatt mana shunday shunaqangi ulug' bir jang bo'lgan albatta bu b juda jan. katta jang katta va g'alaba ham bo'lgan g'alabasi bo. ham juda katta uh, hurmatli muxlislar mm -hmm. uh, marhamat mavzu yuzasidan savollar mana shu joyigacha iloji bo'lsa mm -hmm. ganibalni chunki gannibal juda ko'p so'raldi mm -hmm. marhamat gannibal haqidagi mana ikkinchi ko'rsatuv va kan jangi endi buni kan festivali bilan adashtirmaysizlar u fransiyadagi bu fran italiyada u fransiyadagi kan shahrida de bo'ladigan festival hmm. umuman boshqa narsa bu yerda uh, it italiyada hali ham bormi bu shahar bor bor albatta bor ikkala joyda ham bir xil shahar bo'lgan hmm. ekanda da ha endi ko'pku unaqa ho'p demak kan jangi ho'p endi ixtiyor aka haqida ixtiyor aka haqida alohida aytamiz boshqa kurs balki biror bir biografik ko'rsatuv qilarmiz ya'ni ular bilan men savol javob qilarman shunda ma'lum bo'ladi so'rashdida endi o'zlari o'zingiz to'g'risida ham men to'g'rimda uncha shart emas ixtiyor aka to'g'rilardi alohida ko'rsatuv qilamiz ho'p marhamat ixtiyor aka <kritik> o'sha <therapeuticogan> hmm. vaqtda shimoliy afrikadagi millatlar arab bo'lganmi yo'q mana masalan gannibal asli fimistilyan ya'ni hozirgi falastinlik falastinlik bo'lgan bu yerda asosan yunonlar arablar menimcha keyin kelgan arablar shu fotimiylar davrida keyin keldiku ular ixtiyor aka gallar bu fransuzlarning ajdodlari shundaymi aham al gal xo'rozi deyishadiku hozirgacha hop gannibalni yengilgani keyin ko'rsatuvlarda ha keyingi ko'rsatuvda a bir muxlisimiz aytgan juda ko'p savolni berdilar hozir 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 shu savolni olib chiqmasak bo'lmaydi <coughs> gannibal bu strategiyani deganingizga ixtiyor aka bitta e'tiroz siz aytgan hilol ya'ni yarim ya'ni yoysimon taktikani birinchi bo'lib milotdan avvalgi beshinchi oltinchi asrda skiv va xun qabilalari qo'llagan emasmi deb so'rashibdi demak buni bir ko'rib chiqamiz yo'q qo'llagan bo'lishi mumkin lekin baribir mana shu jangda u asosan bu jangda demak katta effekt bergan katta effekt bergan mana shu jangda bu taktika o'zini ko'rsatdida tushunarli ho'p marhamat yo'q zamada yengilgani u keyingi kr ho'p moskvani uchinchi rim deb o'zlari nomlab olishganmi yo jon bormi shuni biroz tarixini aytib bersangiz ixtiyor aka haligi uh, moskva uh, uchinchi rimi uh, uh, chunki konstantinopol mag'lubi nima bo'lganda fath bo'lgandan keyin usmonlilar uh, tarafidan albatta markaz biron joyga ko'chish kerak edi endi yani, kiyevga ko'chishsa uh, bilasiz kiyev u paytda unaqa bir davlatchilik nimasi yo'q edi va tabiiyki pravoslaviyani markazi moskva ya'ni pravoslav eng kattasi ruslar pravoslavlar tabiiyki moskvaga ko'chdi shuning uchun o'zlarini uchinchi rim deb e'lon qildilar hurmatli muxlis o'zi rim mana haqiqiy rim bu italiyada mana hozirgi rim keyingi rim bu istanbul bugungi istanbul va uchinchi rim bu moskva moskva deb aytishadi o'zlarini o'sha tabiiy mana shu imperiyani davomchi sifatida ko'rish uchun u yerda o'zi biroz bog'liqlik bor bu o'sha uh, konstantinopolning so'nggi imperatorini jiyani hmm. uh, kimni buvisi гроzniy uh, грozniyni buvisi o'zi <laughs> buvisimi yo'q ayo ha ah, buvisi ivan grozniyni buvisi bo'ladi o'zi ya'ni At, bunga hatto rim papasi ham tashabbus uh, tashabbusko'r aytuvdimku rimdan uh, elchi keladi o'sha rossiyaga ha ya'ni o'sha uh, ivan grozniyni buvisi bu o'sha konstantinopolning so'nggi imperatorining jiyani amad... bo'ladi mana nimada yana bitta narsa bor amir temur uh, ruslar buni ko'p yozishadida amir temur o'sha kelayotgan paytda moskvaga uh, aynan moskva knyazining xotini vizantiya malikasi bo'lganda vizantiyadan uylanganda imperatorni qizi bo'lgan oti bir bala hozir esimdan tush shunaqami ha o'sha o'sha keyin hali qilgan ekan ikonani olib chiqib endi bu bunday rivoyat bor Shu rivoyatlar bor Go'yo o'sha ikonani olib chiqib bogi uka amir temurni tushiga kirib temur tushiga kirib amir temur go'yoki qaytib ketganmish endi bu rus manbalarida uchraydi biz lekin buni bu rivoyat shunday. ha shunday hop gannibalning tarixda qolgan eng katta ishi shu rimni larzaga solgani bo'lsa kerakda butun bir imperiyaga qarshi chiqish mumkinligini ko'rsatdi imperiya emas endi shu saltanatgada o'sha paytda imperiya emas edi hmm. nega karfagen gannibalga yetarlicha qo'shin va ta'minot yetkazib bera olmaydi aytdimku bularni floti ham kuchli rim floti kuchayib ketdida bo'lmasa karfagan yetkazib berishi ham mumkin edi rimni floti kuchayib ketdi bu yerda dengiz janglari bo'lishi mumkin edi xavf katta edida iberiya orqali kelaman desa u yoq ham rimliklarni qo'liga o'tdi xullas qopqondada nima ganibalni Gani yuzi qopqonda nega filip besh yordam uchun qo'shin jo'natmadi deyishyapti ya, yani yo'q de, endi ular ham uncha kuchli emasdi zaif edi u ham ha. de, ah, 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 u ham payt poyladida masalan kimni qaysi davlatni ahmoq masku butun kuchini birov uchun jo'natib o'zini mustaqilligi uchun o'sha rimni ya'ni, yani paytdan foydalanib a rimni qudratini sal u tushunadida ular ertaga rim hmm. qudratli bo'lgandan keyn bizni ham oladi shunday bo'lib chiqdiku ertaga rim hammasini yutib ketadi gretsiyani ham oladi rim respublikasi demokratik dedingiz axir quldorlik bor yurt qanday demokratik bo'ladi asos nima edi yo' ilk demokratikda ilka ya'ni bugungi mezonlar bo'yicha emas lekin o'sha davr uchun bu shunday shunday mana amerika boshqalar o'zi uchun demokratiya qiladi lekin birovlar uchun agressiya shundayda birovlarni borib hmm. urush qiladi rim ham shunday bo'lgan keyin hurmatli muxlislar u davrda mani nima deydi hur odam qul odam tushunchasi u davr uchun juda normal bo'lgan to'g'rimi ixtiyor aka chunki hali <coughs> <coughs> tuzum quldorchilike oz tuzum o'zi i hali feodal emas <laughs> edida <O> u qanaqasiga tushunarli <laughs> ya'ni quldorchilikdagi demokratiya shunday hozir kapitalizmda go'yoki sotsializmni orzu qilishda gapda yoki bir kommunistlarni ixtiyor aka rim shunchalik qudratlimidi gannibal ham yenga <coughs> <coughs> ha. olmagan <coughs> darajada ha aytdikku boy iqtisodiy demak qudratli bo'lgan iqtisodiy qudrat iqtisodda gap ko'pda baribir baribir iqtisod hal qiladida karfagenda rimga qarshi tura oladigan jiddiy flot bo'lmaganmi yo'q floti baribir rimnikidan teng desak ham bo'ladi ammo kuchi yetmasdida baribir ho'p hurmatli muxlislar demak bir muxlis yozibdilar proto demokratik deb yozibdilar ha bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin demak taklif berayotganlar takliflaringiz qabul qilinyapti bugun endi nurbek biroz gumush bilan boshqa joydalar hozir lekin hammasini yozib oladilar ko'p keyingi savollar keyingi ko'rsatuvlarni savoli ekan bunda keyingi ko'rsatuvga ehtiyoj qolmay qoladi ixtiyor aka sizga kattakon rahmat muxlislar salomat bo'linglar xayr salomat bo'linglar